15 yıl davomida ruhoniylik qildim. Janubiy Afrikaning Korinf cherkovida jamoatga rahbar edim. Cherkovga qatnovchilar soni taxminan 100 ming kishi edi. Toki bir tush ko'rmagunimcha. Tushimda bir ovoz eshitildi. Cherkovdagi xonada bir burchakda uxlayotgan edim. U ovoz shunday dedi. Aytdiki, qavminga ayt. Oq bosh kiyim kiysinlar. O'tirib qoldim. Musulmonlik musulmonlarning bosh kiyimimi? O'zimga o'zim bu oddiy bir tush dedim-da ahamiyat bermadim. Lekin tushlarimda u ovoz qayta va qayta eshitilaverdi. Oxirgi martasida esa juda shiddat bilan jaringladi. Qavminga ayt. Men turdim. Va jamoat tomon ketdim. Ularni iymonga chaqirish uchun. Oldalariga kelib da'vat qildim. Bilasizmi? Alloh bu ishni shu darajada oson qildiki, ular da'vatimni darhol qabul qildilar. Barchalar. Keyingi uchrashuvimiz kuni esa hamma o'sha oq bosh kiyimni kiyib olgandi. Islomni qabul qilgandilar. Barchalar. 3 oy oldin ana o'sha cherkovda shahodat kalimasini aytdim. Hamma menga ergashib takrorladi. Hamma. Minglagan ovozlarning bari bir narsani takrorlardi, shahodatni. Biz baxtli edik. Shu payt ba'zi musulmon birodarlar yonimga kelishdi. Ularga sizlarni kutayotgandim. Buni men tushimda ko'rgandim dedim. Siz bu yerga kelasiz. Shunda ular mening hajga borishim haqida aytib qolishdi. Men bunga ishona olmay qoldim. Menmi? Men bora olmayman-ku axir. Qanday qilib? Haj vaqti yaqinlashganda esa siz ketyapsiz, tayyorlaning, deyishdi. Qayerga ketaman? Hazillashyapsizmi? Nahotki bu rost bo'lsa, bo'lishi mumkin emas. Muhammad sallallohu alayhi va sallam bu yerga chiqqanlarida yolg'iz edilar. Men ularning izlaridan boraman. Aminmanki, Janubiy Afrikadagi millionlagan odamlar ham bu izlarga ergashishadi. Nurga yetishish uchun bu nur tog'i. Men oilamdagi birinchi insonman. Mana shu yerni. Shu muqaddas yerni ushlagan birinchi inson. Nur tog'i. Aynan shu tog'dan islom nuri taralishni boshlagan. Shuning uchun siz bilan bu yerga keldik. Meni titroq bosyapti. Titrab ketdim. Shu tepalikka chiqmoqchiman. Rostdan chiqmoqchimisiz? Albatta. Bu qiyin-ku. Yo'q, nimasi qiyin? Qalbda islom bo'lsa hech bir ish qiyin bo'lmaydi. Bismillah. Alloh buni men uchun oson qilib qo'yadi. Haj qilish nasib etganidan juda xursandman. Bu fursatni yo'qotmaganimdan, musulmon bo'lganimdan o'zimni juda baxtli his qilyapman. Chunki men hali shu dunyoda edim. U dunyoda esa bu fursat bo'lmaydi. U nurdir. U nurdir. Bizning nurimiz, mening nurim, butun olamlar nuri. Butun olamlar nuri. Uning nuri olamlar uzra taralsin. Va barcha gunohlarimizni mag'firat qilsin. Ehehehe.